Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mikroiqtisodiyot va makroiqtisodiyot fanidan navbatdagi mavzuni ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzumizning mavzusi ishlab chiqarish nazariyasi. Biz bilamizki, iqtisodiy fanlarda eng ko'p ishlatiladigan jumla bu ishlab chiqarish. Ishlab chiqarishni ham o'ziga xos nazariyasi bor. Ishlab chiqarishning nazariyasi aynan mikroiqtisodiyot fanida muhim ahamiyatni kasb etadi. Bu mavzu ko'rib chiqish uchun biz 5 ta rejadan iborat bo'lgan, 4 ta rejadan iborat bo'lgan holatda o'rganamiz. Demak, ishlab chiqarish omillari, ishlab chiqarish funksiyalari va ulardan foydalanish, izokvanta va ishlab chiqarish omillarini chekli texnologiya almashtirish normasi, izokosta va ishlab chiqarish xarajatlarini minimallashtiruvchi omillar sarfini aniqlash. Demak, o'zi oddiygina ishlab chiqarish degan jumlani mikroiqtisodiyot fanimizga mos holatda ta'riflash bilan bu mavzu ko'rib chiqishni boshlaymiz. Ishlab chiqarish bu korxonalarning asosiy faoliyat turi bo'lib, cheklangan resurslardan foydalangan holda amalga oshiriladi. Ishlab chiqariladigan mahsulot miqdori ushbu tovarni ishlab chiqarish uchun sarflanadigan hajmidan va ishlab chiqarishda foydalanadigan texnologiyaning holati va darajasiga bog'liq bo'ladi. Mikroiqtisodiyotda ishlab chiqarish omillarini irg'ilashgan 6 guruhga bo'lib o'rganiladi. Demak, bular yer, ishchi kuchi, tadbirkorlik faoliyati, kapital, materiallar va axborot. Biz mana shu omillardan yana ham qisqartirilgan holatda bugungi darsda tahlil qilib o'rganishni ko'rib chiqamiz. Demak, ishlab chiqarish funksiyasi degan kategoriyani tushunchani kiritamiz. Bu sarflanadigan ishlab chiqarish omillari miqdori bilan ushbu omillardan foydalangan holda maksimal ishlab chiqariladigan mahsulot miqdori o'rtasidagi bog'lanishni ifodalovchi funksiyasini ta'riflaymiz. Biz bilamizki, matematikada funksiya tushunchasi bor. Avvalgi mavzularimizda talab va taklif tushunchalarini ham funksiya orqali ifodaladik. Bu ishlab chiqarish funksiyasi, demak, mavjud omillardan, mavjud xomashyo resurslaridan foydalangan holda maksimal ishlab chiqarish mumkin bo'lgan tayyor mahsulot hajmi orasidagi bog'lanishni ifodalaymiz. Demak, 3 ta omildan iborat bo'lgan funksiyani dastlab ko'rib chiqamiz. Kapital, mehnat va materiallardan. Shu bosh harflar bilan belgilanganda bu tushunchalarda inglizcha capital, labor, materials ko'rinishidagi bosh harflari olingan va buni 3 ta o'zgaruvchi ta'sirida, o'zgaruvchan omil ta'sirida olish mumkin bo'lgan, ishlab chiqarish mumkin bo'lgan mahsulot miqdori Q bilan belgilangan. Bu inglizcha quantity so'zimizni bosh harfi. Q teng F, KLM shaklida, demak, biz ishlab chiqarish funksiyasini umumiy ko'rinishiga ega bo'lamiz. Endi 2 ta ishlab chiqarish funksiyasi ko'rinishidagi kapital va mehnat omiliga bog'liq bo'lgan holatdagi xususiy holatini ishlab chiqarish funksiyasini ko'rib chiqamiz. Bunda F teng QL shaklidagi funksiyaga ega bo'lamiz. Endi mana yaxshiroq tushunish uchun buni shu 2 ta omil, mehnat sarfi va kapital sarfiga bog'liq jadvalni sonli jadval yordamida tushunishga harakat qilamiz. Jadvalga e'tibor bering. Jadvalda kapital sarfi 1 dan 5 gacha o'zgargan holati va mehnat sarfi soatlarda 1 dan 5 gacha o'zgargan holati turibdi. Bu misolimizda stol ishlab chiqaruvchi korxonani mahsulotlari o'rganiladi. Demak, jadvalni asosiy ichki qismidagi sonlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 30, 50, 60, 70, 80 turgan kapital sarfi 1 ga teng bo'lgan va mehnat sarfi o'zgaradigan holatda bu tayyor bo'lgan hozirgi stollarni miqdori sonini bildiradi. Demak, 2 kapital sarfi bo'lganda o'z-o'zidan mahsulot hajmi oshadi va 40, 65 va hokazo o'zgarib 100 gacha kelyapti. Bu hammasi boshlang'ich berilgan ma'lumot deb faraz qilamiz va mana shu ma'lumotlar asosida biz hozirgi ishlab chiqarish funksiyasini tushunishga harakat qilamiz. Demak, bu jadvalga yana qaytamiz. Hozircha navbatdagi ma'lumot bu jadval yordamida chizilgan grafik. Mana shu grafik ishlab chiqarish omillari sarfi o'zgarganda ishlab chiqarish grafigini bildiradi.
Demek e'tibor bering, mahsulot hajmi 60 ga, 80 ga, 100 ga teng bo'lgan holatdagi omillar sarfi berilgan. Bunda x o'qimiz o'rnida mehnat sarfi, y o'qini o'rnida kapital sarfi foydalanilgan. Va mana shu avvalgi jadvalga qaytib qaraydigan bo'lsak, mana 60 ga teng bo'lgan miqdordagi mahsulot ishlab chiqarish uchun resurslar sarfiga e'tibor bering. Demak, 1 birlik mehnat sarfi, 3 birlik kapital sarfi sarflanganda 60 birlik mahsulot tayyor bo'lyapti. Xuddi shuningdek, 1 birlik kapital sarflab, 3 soat mehnat sarflanganda ham 60 birlik mahsulot tayyor bo'lyapti. Aynan shu nuqtalar mana 60 qiymatga teng bo'lgan egri chizig'imizda ifodalanadi va mana shu ishlab chiqarish funksiyasini hozirgi grafikini bildiradi. Izokvanta tushunchasiga ta'rif beramiz. Izokvanta bu bir xil hajmdagi mahsulot ishlab chiqarishni ta'minlaydigan ishlab chiqarish omillari sarflarini kombinatsiyasini ifodalovchi to'g'ri chiziq sifatida ta'riflanadi. Grafikdan avvalgi hozirgi slaydimizda ko'rinib turibdiki, demak, Q3 izokvanta, Q2 izokvantadan o'ngroq va yuqoriroqda joylashgani uchun unga to'g'ri keladigan ishlab chiqarish hajmi Q2 dan ko'ra ko'proq bo'ladi. Va mana shu grafiklarni yuqori quyi joylashishiga qarab biz ishlab chiqarish hajmini to'g'ri belgilashimiz mumkin va pastdagi tengsizlik yordamida izokvantalar uchun Q1, Q2, Q3 holatini yozishimiz mumkin va buni mana qaytgan holatda bu grafiklarni yana bir marta ko'rib tushunib olamiz. Ma'lum vaqt oralig'ida jami ishlab chiqarilgan mahsulotni umumiy mahsulot desak, shu o'rtacha mahsulot umumiy mahsulotni mahsulot ishlab chiqarish uchun sarflangan resurslar birligiga nisbati bilan aniqlaymiz. Demak, shu sarflangan resurslarga jami ishlab chiqarilgan mahsulot, ya'ni yalpi mahsulot, umumiy mahsulot bo'lganimizda bizga o'rtacha mahsulot degan kategoriyaga ega bo'lamiz. Chekli mahsulot bu inglizcha marginal product so'zidan olingan, yuqorida average productida AP aytish yoddan ko'tarilibdi. Demak, chekli mahsulot o'zgaruvchan resurslar kombinatsiyasini kichik miqdorda qo'shimcha sarfini hisobiga qancha mahsulot umumiy mahsulotni qancha qismga o'sganini bildiruvchi ko'rsatkichni tushunamiz. Demak, ishlab chiqarishda bitta omil faqat mehnat sarflansa, chekli mahsulotni demak mehnat omiliga nisbatan mana shu formula yordamida berishimiz mumkin. Ya'ni delta Q taqsim delta L. Bunda mehnat sarfini o'zgarishi delta L va mahsulot hajmini o'zgarishi delta Q shaklida olingan. Mana shu mulohazalardan kelib chiqib, omillar mahsuldorligini kamayish qonunini bayon qilish mumkin. Bunda biror ishlab chiqarish omilidan foydalanish oshib borganda, boshqa bir omillar o'zgarmaganda shunday bir nuqtaga yetadiki, nuqtadan boshlab qo'shimcha ishlatilgan omil ishlab chiqarish hajmini kamaytiradi. E'tibor bering. Ishlab chiqarish omillari oshyapti, lekin ishlab chiqarish hajmi kamayapti. Mana shunday nuqta bor ekanki, shuni tushuntirish uchun bizga aynan hozirgi omillar mahsuldorligini kamayish qonuni yordam beradi. Chekli texnologik almashtirish normasi degan kategoriyamiz bor. Demak, ma'lum bir izokvantani ma'lum nuqtasidagi burchak koeffitsiyenti bu ishlab chiqarish omili bilan boshqa bir omilni texnik almashtirish qanday nisbatda bo'layotganligini ko'rsatib beradi. Shuning uchun ushbu burchak koeffitsiyentining absolyut qiymati chekli texnologik almashtirish normasi deb yuritiladi. Va bu quyidagi formula bilan ifodalanadi. Demak, kapital sarfini o'zgarishini mehnat sarfini o'zgarishiga nisbati biz hozirgi ta'riflayotgan chekli texnologik almashtirish normasi. Buni oddiyroq tushuntirish uchun bir nechta ishchi kuchini o'rniga shularni ishini bajarish imkoniyatiga ega bo'lgan stanok texnologiyalarini, uskunalarini joylashtirishni tushunishimiz mumkin. Hozirgi aytilgan hamma gaplarni osongina grafik yordamida tushunish mumkin. Grafikka e'tibor beramiz. X o'qimining o'rnida mehnat sarfi, Y o'qimining o'rnida kapital sarfi berilgan. Va hozirgi chekli texnologik almashtirish normasi grafikdan osongina ko'rinyapti. Ya'ni
kapital özgərişini, kapital sarfı özgərişini, mehnat sarfı özgərişine nisbəti çekli texnologiya almaşdırış normasını ifadələydi. Yəni, xud üçündə izakosta degen mühüm düşünçəni tarifləyimiz. Bu, işləb çıxarış xərcətlərini ifadələ uçı çıxıq. Bunu ümumi qiyməti bir xil bugən, iki də işləb çıxarış omulları sarflarında bərçə kombinasiyalarını ifadələ uçı nöqtələrini öz içəyə oladı. Yəni, ümumi qiyməti bir xil bugən, mehnat və kapital sarfları kombinasiyalarını ifadələ uçı nöqtələrini öz içəyə oladı. Əgər firmanın işləb çıxarış omulları sarflanadigən büdcətini deb belgilasak, ish kuchiga sarfi W ko'paytirilgan L va kapitalga sarfi R ko'paytirilgan K desak, shu izakostani ifodalovchi tenglamani mana bu ko'rinishda yozishimiz mumkin bo'ladi. Va izakostani ham albatta grafik shaklida tushunishga harakat qilamiz. Yana mehnat omili, kapital omili X, Y o'qlarimiz o'rniga qo'yilgan va hozirgi İzakostanın formülası göre onu grafik tasviri mana shunday doğru çizgiden ibaret bo'ladi. Demek A, B nuqtalarga mos keluvchi kapital ve mehnat sarfları grafikda mos holatda belgilangan. Yani firmanın umumiy harajatları çekilengende maksimal mahsulot ishlab chiqarishga erishish masalasini grafik usulda yechilishini ko'rib chiqamiz. Grafikda 3ta hajmdagi ishlab chiqarish funksiyasini ifodalovchi izokvanta chiziqlarimiz belgilangan. Va xuddi shunday izokosta bilan hozirgi bundan oldingi slaydda ko'rgan grafikimizdagi belgilangan va Y nuqtada kesishayotganini ko'rib turibmiz. Va Y nuqta uchun mana bu tengliklar o'rinli bo'ladi va mana shunda maksimal ishlab chiqarishga erishish uchun shu grafik usuldagi tasvir bizga oson xulosa chiqarishga yordam beradi. Demak, deyarli o'tgan mavzumuzdagi iste'molchi tanlov nazariyasi mavzusini ko'rgandagi befarqlik egri chiziqlari va to'g'ri chiziq kesishmasidan iborat bo'lgan grafikka deyarli xuddi o'zi va bu yerda endi firmaning umumiy xarajatlari cheklanganda maksimal ishlab chiqarish hajmini ta'minlaydigan holatni grafik yordamida oson tushunishga yordam beradi. Demek, etiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.